pirimqul qodirov yulduzli tunlar Ayvona sirdaryoga qaragan va havo keng xonaga kirdilar gilamlar beqasam ko'rpachalar to'shalgan xonaning to'rida silliq charm qoplangan sandiq ko'rindi uchovlari shu sandiqqa yaqinlashganlarida qutlug' nigor xonim Bobirga qarab dedi esingizdami otangiz sizga bobokalonimiz amir temurdan qolgan noyob meros bor asrab avaylab yuribmen katta bo'lganingizda berurmen der edilar ha otam bizga sohibqiron bobomiz haqida ko'p g'aroyib hikoyalar ham aytib berganlar bobo bobokalollariga ixloslari zo'r edi da vafotlaridan keyin o'shal merosni axsidan izladim topolmadim o'tgan hafta andijonda ko'ch yig'ishtirgan paytimizda xonai xosning devoriga osilgan turkman gilamini olsak usti shuvalgan tuynukning izi ko'rindi tuynuk orqasidagi maxfiy joyga mana shu sandiq berkitilgan ekan utlug' nigor xonim namoz o'qigan paytidagi kabi ezgu bir tovush bilan sekin bismillohir rohmoni rahim dedida sandiqni ochdi undan nafis ipak matoga o'ralgan oltin sopli qilichni ikki qo'llab olib o'g'liga ko'rsatdi sohibqiron amir temurning qilichlari bobur quloqlariga ishonmay ko'zlarini katta katta ochib qilichga tikildi rostdanmi yozuvlari bor oling bolam o'qib ko'ring qilichning qini yengil bir madan qotishmasdan quyma qilib yasalgan ustidan oltin suvi yugurtirilgan edi qinning yuz tomoniga ikkita yirik yashil zumrad toshi qadalgan ularning oralig'ida chiroyli hattotlik harflari bilan bitilgan arabcha yozuv bor edi bobur qilichni onasining qo'lidan ikki qo'llab oldida yozuvini ko'zlariga yaqin keltirib o'qidi biz kim maliki turon podshohi turkiston amir temur ko'ragon farzandimiz mironshoh mirzoga to'xtamish bilan muhoribada ko'rsatgan jasorati uchun o'z qilichlarimizdan birini inom etdik bobur bu qilich dastasiga amir temurning qo'li tekkanini balki sohibqiron uni janglarda ishga solganini ko'z oldiga keltirib hayajonlanib ketdi to'xtamishxon va boshqa chingiziylar bilan qilingan dahshatli janglar xayolida gavdalandi qilichning o'zida ham bitik bor dedi past tovush bilan xonzoda begim bobur qilichning oltin sopidan sekin tortib uni bir qaritcha qinidan chiqardi shunda olmosday yaltiragan qisqa bir yozuv ko'ziga jilvalanib ko'rindi amir temurning muhridagi rosti rasti ya'ni kuch adolatdadir degan so'zlar qilichning bo'latiga qadama tarzida mustahkam qilib bitilgan edi bu qisqa so'zlarni o'qiganda negadir boburning eti jimirlab ketdi dilida qo'zg'algan kuchli bir tug'yondan entikdi olmos yozuvni ko'zlariga surib o'pdi qilich uncha og'ir emas edi bobur uni beliga taqqanda atrofidagi hamma narsa ko'ziga boyagidan boshqacha allanechuk sokin va salobatli ko'rindi onajon siz menga yangi bir ruh ato qildingiz bobokaloningizning ruhi sizga madadkor bo'lsin o'g'lim bu qilishni mironshoh bahodirdan so'ng otangizning otalari sulton abu said bahodir taqqan ekanlar inshoolloh siz ham bobolaringizdek bahodir bo'lg'aysiz aytganingiz kelsin xudo rahmati abu said bobongiz vafot etganlaridan so'ng qolgan meroslari o'g'illari orasida taqsim etilur katta o'g'illar oltinu javohir to'la sandiqlarni talashib olurlar ammo sizning jannatmakon otangiz mana shu sandiqdagi qilich bilan xotirotlar bitilgan daftarlarni afzal ko'rurlar chunki bu xotirotlarda amir temur hazratlarining ko'rgan kechirganlari bitilmishdir xonzoda qizim siz o'qib ko'rdingiz shekilli ha sohibqiron bobomiz yigitlik paytlarida chingiziylar hukmronligiga qarshi chiqqan ekanlar el yurt samarqandda temurbekni o'z hukmdorlari deb e'lon qilgan ekan chingiziylarni yurtimizdan quvmoqchi bo'lganlar ko'p ekan bundan g'azablangan tug'luq temurxon bilan uning o'g'li ilyosxo'ja mo'g'ulistondan ellik ming qo'shin bilan kelib temurbek tarafdorlarini qirg'in qilurlar temurbekning o'zi qoraqum qizilqum sahrolarida soru badaxshon tog'larida olti yil quvg'inda yurib kuch to'playdirlar bobur bu hodisalar haqida otasidan ham ko'p maroqli hikoyalar eshitganini esladi ayniqsa temurbekning suyukli yosh xotini o'ljoy turkon og'a bilan eng og'ir damlarda birga bo'lgani goho xotinini otiga mindirib o'zi qum sahrosida piyoda yurganlari yosh boburga kuchli ta'sir qilgan edi shuni biladigan xonzoda begim inisiga mehri toblanib tikildi sizda ham sohibqiron bobokaloningizdagi jo'mardlikdan bor amirzodam dedi o'shdagi tajovuzdan meni qutqarganingizni umrbod unutmagaymen bo'lajak kelinimiz oyisha begimni siz samarqanddan yog'iy asoratidan xalos qilib bizga xayrihoh toshkentga kuzatib qo'yibsiz bu ham bir jo'mardlik emasmi yetti oy qamal azobini tortgan samarqandliklarga oshlik tarqatibsiz urug'ligi qolmagan dehqonlarga bahorda urug'lik keltirib beribsiz bu hammasi dilingizda adolat tuyg'usi kuchli ekanidan dalolatdir belingizdagi qilichga sohibqiron bobokaloningizning kuch adolatdadir degan hikmatlari bejiz bitilmagan ahmad tambalning o'n ming askari bo'lgani uchun u hozir men kuchlimen deb yuribdir ammo yolg'onning umri qisqa ahmad tambal andijonni aldamchilik bilan egalladi sizni o'ldi deb ovoza tarqatdi siz sog' salomat qaytganingizni odamlar ha demay bilurlar tambalning yolg'oni fosh bo'lur uning zolimligidan hamma bezor bo'ladigan kunlar kelur ana o'shal kunlar kelguncha sabr bardoshli bo'ling boburjon dedi onasi sohibqiron bobongiz mana shu xo'jandga ham necha bor kelganlar sirdaryodan necha marta o'tganlar vaziyat yetilishini yillar davomida kutganlar axiyri adolat g'olib chiqqan kunlarga yetganlar siz ham yetursiz ishoning ishondim onajon siz bilan egachim mening dilimda o'chib qolgan umid chiroqlarini qayta yondirganday bo'ldilaringiz minbat men doim sohibqiron bobokalonimizdan saboq olib ish tutgayman onasi inom qilgan buyuk meros chindan ham boburning dilini ravshan qilib yuborgan edi ular kelib tushgan bog'da o'riklar oppoq bo'lib gullagani endi uning ko'ziga tashlandi daryo bo'yidagi qalin chakalakzorda bulbullar basma bas sayrayotgani qulog'iga chalindi ayvonga chiqqanda kechki shabada yuziga ipakday mayin salqinlik berdi ammo bu ma'sud damlardan keyin kelgan kunlar oylar hatto yillar lomakorlik va sargardonlikda o'ta boshladi sohib qir'on bobokalonidan saboq olib yashashga ahd qilgan bobur buning qanchalik qiyin bo'lishini o'z boshiga og'ir kunlar tushganda bildi u onasi inom qilgan sandiqdagi xotirotlarni takror takror o'qib sohibqiron bobosini yigitlik paytidagi ismi bilan xayolida temurbek deb atashga o'rgandi temurbek yigirma besh yoshida samarqand va shahrisabzdagi xonimonidan judo bo'lgani va ota yurtining to'rt tomoniga bosh urib najot izlagani boburning hozirgi ahvolini eslatardi to'g'ri temurbekka tajovuz qilgan ilyosxo'ja va amir bekchiklar ahmad tambaldan yuz chandon qudratliroq va xatarliroq edi ular temurbekni tutib olib o'ldirish uchun minglab odamlarni safarbar etadilar o'lim xavfi yillar davomida temurbek bilan izma iz yuradi qoraqum sahrosidan narida xiva bo'sag'asida temurbek oltmish yigiti bilan ming kishilik yov qurshovini qo'lda qilich bilan yorib chiqib qutulib ketadi endi o'n yetti yoshga kirayotgan bobur hali bunday dahshatli xatarlarga duch kelgan emas faqat ota yurtidan ayrilib lomakon bo'lib yurgani va ahmad tambalga bas kela oladigan kuchli qo'shin yig'ish nihoyatda mushkul bo'layotgani uni qiynaydi boburning ishongan odamlari yashiriqcha andijonu axsiga marg'ilon va o'shga borib kelmoqda xayrixohlar ko'p ammo yurak yutib maydonga chiqadiganlar kam boburning o'zi ham bu yog'i isfara va konibodomga u yog'i zomin va jizzaxgacha janubda o'ratepa shimolda toshkentgacha hamma joyga bir necha marta borib keldi bir yarim yildan beri qishni qish yozni yoz demay yo'l bosdi sirdaryodan qayta qayta suzib o'tdi qishda muzni teshib cho'milgan paytlari ham bo'ldi uning o'ziga o'xshab chiniqqan yigitlari temurbekning hisor tog'larida afsonaviy g'orlarda yashab toblangan yigitlarini eslatadi biroq navkaru sardorlari bilan bir joyda uzoq vaqt mehmon bo'lib turishga yuzi chidamaydi chunki haftalar oylar davomida yuzlab odamlarga ovqat otlarga yemish topib berish mezbonlarga juda og'ir tushishini sezadi shuning uchun onasi va egachisini xo'janddan o'ratepaga xolasi xu'b nigor xonimning uylariga keltirib qo'ydi o'zi uch yuzga yaqin beu navkarlari bilan janubdagi tog'larga chiqib ketdi ovchi deb ataladigan bir qishloq yaqiniga chodir va o'tovlar tikishib ancha vaqt ov o'ljalari bilan ro'zg'or tebratishdi ovchi qishlog'iga tor bir daradan o'tib boriladi daraning tubidan odamni oqizadigan katta suv hayqira boqadi suv bo'yida besh qavatlik uyday bir bahaybat qoyatosh osmonga bo'y cho'zib turadi bobur shu qoyatoshning ustini tekislatib chodir o'rnattirgan ovdan bo'shagan paytlarida chodirda o'ltirib kitob o'qiydi xotira daftariga ko'rgan kechirganlarni yozadi she'r mashq qiladi bir kun shu chodirda bobur mirzo ulug'bekning tarixi arbay ulus kitobini o'qib o'tirganda daraning narigi chetidan bir otliq odam jadallab kelayotganiga ko'zi tushdi oti terga botgan bu otliq marg'ilondan kelgan chopar yigit edi u bobur qarshisida tiz cho'kib arzini aytdi amirzodam meni marg'ilon dorig'asi ali do'stbek tog'oyingiz yubordilar bizga xiyonat qilib andijonni tanbalga yashiriqcha topshirgan tog'oyimizmi ha tog'oyingiz bu qilgan ishlardan hozir ming pushaymonlar ahmad tanbal uning uylariga bostirib kelib yaxshi ko'rgan qizlarini zo'ravonlik bilan haramiga olib ketibdir mol mulkini talatibdir qasos qaytar ekanda dedi qosimbek do'stbekning o'zi andijonda bizning mol mulkimizni talatgan edi janob amir al umaro tambalning amaldoru soliqchilari ham jabr zulmni haddidan oshirib yubordi el yurt ularga qarshi isyon ko'taradigan bo'lib turibdir ayniqsa marg'ilonliklar hozir jo'shurushga kelgan bobur mirzo kelsalar qo'rg'on darvozalarini ochib bergaymiz deb tog'oyingiz meni huzuringizga yubordilar tog'oyimiz tambal bilan til biriktirib bizni unga tutib bersalarchi tepamizda xudo turibdir amirzodam deb chopar qasam ichdi hazrat momongiz eson davlat begim ali do'stbekka yaqin qarindosh ekanlar momongiz yaqinda marg'ilonga boribdilar siz momomni o'sha yerda ko'rdingizmi ha maslahatlarni ham oldim ali do'stbek bilan tambalning yovlashgani rost dedilar momongiz sizga salom aytdilar tezroq yetib kelsinlar deb tayinladilar bobur endi hayajon bilan o'rnidan ko'tarildi janob qosimbek tavakkal qilaylik odamlarga buyuring darhol ko'ch yig'ishtirsinlar o'sha kuni qorong'i tushguncha barcha o'tovlar qatori boburning qoyatosh ustidagi chodiri ham yig'ishtirib olindi tuni bilan yo'l yurib sahar palla xo'janddan berida bir ikki soat dam oldilarda yana yo'lga tushdilar to'rt kunlik yo'lni bir yarim kunda shitob bilan bosib o'tdilar marg'ilondan berida isfayramsoy shovulla oqmoqda sahar palla edi soy bo'yida bir pas to'xtadilar bobur soy suvidan tahorat olib ikki rakat namoz o'qidi joynamoz ustida o'tirib sohibqiron bobokaloniga bag'ishlab tilovat qildi ulug' ajdodlar ruhidan madad so'rab yuziga fotiha tortdi so'ng tong qorong'isida marg'ilon qo'rg'onining yopiq darvozasi oldiga keldilar ali do'stbek darvoza qorovulxonasida ularni kutib o'ltirgan ekan darvozani to'rt enlik ochib qo'rqa pisa boburga murojaat qildi amirzodam andijonda qilgan gunohlarim uchun af so'raymen tambal hammamizni aldagan ekan minbat sadoqat saqlay olurmisiz shiddat bilan so'radi bobur qur'oni karim oldida so'z berurmen umrbod sodiq qulingiz bo'lurmen amirzodam faqat meni inoyatlaringizdan mahrum qilmasangiz bas inoyatlar istaganingizdan ham ziyoda bo'lg'usidir oching darvozani bu buyruqni ali do'stbek darhol ado etdi bobur fonus yorig'i tushib turgan darvozaxonaga kirganda ali do'stbek o'zini uni oyog'i tagiga tashlab yukindi bobur uni qo'ltig'idan olib turg'izdi mazursiz tambalning sodiq odamlari bo'lsa hozir uyquda tutturmoq kerak uning talonchilari uxlab yotgan joylarini bilurmen janob qosimbek bizning navkarlarimizga siz bosh bo'ling tong yorishganda marg'ilon ko'chalarida otliq jarchilar bobur mirzoning qaytib kelganini e'lon qildilar tambalning ko'pchilik odamlari qurolsizlantirilgani ham shaharliklarga ma'lum bo'ldi butun marg'ilon ahli oyoqqa qalqdi shahar ayollari bobur kelib tushgan ko'shkka borib uni g'alaba bilan qutladilar bozorlarda tambal soliqchilari uchrab qolsa odamlar ularni tayoq bilan urib shahardan quvdilar mahallalarda naqoralar karnay surnaylar yangradi qosimbek bobur mirzo nomidan doshqozonlarda palov damlatib minglab odamlarga osh ulashdi kechagina tanbal zulmidan motamsaro ahvolga tushgan marg'ilon bugun bobur mirzo qaytgani tufayli bayram tusini oldi bu hodisa ko'p o'tmay andijon axsi va o'shlarga ham ma'lum bo'ldi bobur mirzoning pinjiga kirib olgan alido'stbek qosimbekning o'rniga sohib ixtiyor eshik og'a bo'lish niyatida edi u boburni holi topib gapning uchini chiqardi amirzodam kutganimdan ham ortiq inoyatlar qilmoqchi edingiz marg'ilon dorig'aligi sizga yetarli emasmi dorig'alikni menga tanbal bergan edi endi bundan kattaroq inoyatni sizdan kutmoqdamen qani andijonu o'shlar ham bizga qayta nasib qilsa keyin o'ylab ko'rurmiz ittifoqo o'shdan qamarbek keldi o'shliklar ham sizga muntazir emishlar ammo hozir andijondan yomon xabar oldik ahmad tambal katta qo'shin to'plab marg'ilon tomonga bostirib kelmoqda unday bo'lsa o'shga qosimbek sizdan vakil bo'lib borsin o'zganga ham o'tib tarafdorlaringizni ishga solsin ayyor ali do'stbek shunday nozik paytda qosimbekni boburdan uzoqlashtirib sohib ixtiyor eshik og'a vazifasini o'zi boshqarmoqchi edi lekin bobur barcha mashaqqatlarni birga boshdan kechirgan qadrdoni qosimbekdan ajrashgisi kelmadi janob do'stbek tanbalday yog'iy bostirib kelayotgan paytda ko'pni ko'rgan qosimbek yonimizda bo'lmog'i kerak o'shga boshqa beku navkarlarni yuborgaymiz so'zi yerda qolgan ali do'stbek qovog'ini solib to'mtayib qoldi qosimbekning o'z odamlari bilan marg'ilonda qolgani yaxshi bo'lgan ekan tambal andijondan katta qo'shin bilan marg'ilonga hujum qilib kelganda barcha kuchlar birlashib himoyaga chiqdilar marg'ilondagi beku navkarlar qo'rg'ondan tashqaridagi mahallalar va qishloqlardan yig'ilgan minglab botir yigitlar yordamida tambal qo'shinini uloqtirib tashladilar bu orada quvaliklar tambalga orqadan zarba berdilar o'sh va o'zgan xalqi ham tambalga qarshi isyon ko'tarib boburga ko'mak yubordi to'rt tomonidan o't ketgan tambal tezroq andijon qo'rg'oniga qaytib borib jon saqlamoqchi bo'ldi u andijonga nosirbek degan kishini dorig'a tayinlab kelgan edi ahmad tambal marg'ilonda boburdan yengilib talvasaga tushib qaytib kelayotganini eshitgan andijonliklar nosirbekning qarorgohini o'rab oldilar to'rt tarafdan hayqiriq va xitoblar eshitila boshladi ahmad tambal daf bo'lsin darvozadan kiritilmasin bu zolim bobur mirzoga odam yuboring tug'ilgan yurtig'a tezroq qaytsin to'ydik chingiziylardan bobur kelsin agar dorig'a yana tambalga yon bossa qo'rg'on darvozalarini biz o'zimiz bobur mirzoga ochib bergaymiz toshkent daryoday to'lqinlanayotgan bir necha ming kishilik izdihom nosirbekni qo'rqitib yubordi xaloyiq tinchlaning menga quloq soling oralaringizda mo'ysafitlar bor mana mening yonimda shayxlislom janoblari turibdilar mo'ysafitlar jome masjidiga borsinlar qurollangan yigitlar bizga yordamga kelsinlar darvozalarni darhol bekitgaymiz tambalni andijonga kiritmagaymiz juma namozida bobur mirzoning nomini xutbaga qo'shib o'qigaymiz keyin buning xabarini mo'tabar odamlar orqali bobur mirzoga yetkazgaymiz toki u zotu oliy andijonga izzat ikrom bilan qaytib kelsinlar shunga rozimisizlar bu reja amalga oshdiyu ertasi kuni andijonliklar bobur mirzoni qo'rg'on darvozasi oldida karnay va naqoralar chalib kutib oldilar kelayotgan gulibodom otning oyog'i tagiga gilam poyandozlar to'shadilar bobur shodlikdan ko'zlari yoshlanib yonida kelayotgan qosimbekka so'z qotdi el yurtda adolat bor ekan a ha mehru oqibat ham kuchli ekan faqat yuzaga chiqishi oson bo'lmas ekan shukur ma'sud kunlarga yetishdik shu tarzda andijondan quvilgan ahmad tanbal qolgan qutgan odamlari va ko'ch ko'roni bilan axsiga yo'l oldi biroq axsida ham tanbalga qarshi isyon ko'tarilgan bobur tarafdorlari qo'rg'on darvozalarini egallashgan tanbalga sadoqat saqlab turgan axsi dorig'asi uzun hasan arkka kirib bekingan edi bobur va qosimbekning qo'shini so'nggi vaqtlarda besh mingdan ham oshib ketdi ular andijonda ko'p to'xtamay bandi bandisolor yo'li bilan axsiga yetib bordilar va arkdagi uzun hasanni asir oldilar bu xabarni eshitgan ahmad tambal mustahkam qo'rg'onlardan biri bo'lgan popga qarab chekindi ammo u yetib borgunicha bobur tarafdorlari pop qo'rg'onini ham berkitib ahmad tambalni darvozadan kirgizmay quvdilar ahmad tambal g'ova orqali chotqol tog'lariga qarab chekindi uning so'nggi umidi katta akasi tilba sultondan va toshkent xoni mahmudxondan edi tilba sulton xon saroyida so'zi o'tadigan eshik og'a ekanini bobur bilardi ahmad tanbal farg'ona vodiysini talon taroj qilib orttirgan boyliklardan katta bir qismini ohangaron orqali toshkentga mahmudxonga sovg'a qilib yuborgani ham xufiyalar ma'lumotidan ma'lum edi lekin mahmudxon qutlug' nigor xonimning akasi bo'la turib jiyani boburning ashaddiy dushmani ahmad tambalga yon bosishi mumkin emasday tuyulardi shuning uchun bobur qo'shini ahmad tambalni chotqol tog'i etagigacha taqib etib bordi kun sovuq yo'llar toyg'oq kechki payt tambal besh yuztacha askari bilan arxiyon degan joydagi qo'rg'onga kirib bekindi bu qo'rg'on devorlariga shoti qo'yib oshib o'tish mumkin edi kech kiryapti qorong'i tushmasdan tezroq harakat qilaylik dedi bobur ammo shotilarni o'n chaqirimcha beridagi g'aznai namangandan keltirgunlaricha g'ira shira qorong'i tushdi kechki izg'irinda og'izdan chiqqan hovur uzoqdan ko'zga tashlanadi navkarlarning qo'li qovushga kelmaydi gapirganda lablari ham qiyinchilik bilan harakatlanadi amirzodam deb ali do'stbek boburga arz qildi qorong'i tushib qoldi yovni o'zimiznikilardan ajratish qiyin bo'lg'ay qamalni ertalabdan boshlaylik ungacha tanbal qochib ketsachi so'radi bobur qochib qayoqqa borgay nariyog'i tog' dovon bekilgan tambalning akasi tilba sulton archakent devoni orqali inisining oldiga kelib ketibdiku dedi qosimbek ne bo'lganda ham endi tanbal ilikka tushmog'i kerak dedi bobur arxiyon qo'rg'oni atrofiga chodirlar tiktiring ming <mimk> kishi tuni bilan qorovullik qilsin ertadan besh ming kishi bilan devorga shotilarni qo'yib hamla qilurmiz bosh ustiga deb ali do'stbek bu farmonni bajarishga kirishdi qosimbek bobur uchun shu atrofning eng obod va ko'rkam joyi bo'lgan g'aznaiy namanganda qarorgoh tayyorlata boshladi toshkent namangan andijon Chingizilar yana hukmron bo'lmoqchi qirchillama qishda samur po'stin va qunduz telpak kiygan mahmudxon xonayi xosta eshik og'a tilba Sultan bilan yakkama yakka suhbatlashmoqda osmonni quyuq bulut qoplagan kunduz kuni bo'lishiga qaramay xonayixosdagi qandillarda shamlar lipillab yonmoqda mahmudxon sham yorug'ida tilba sultonning yuziga tikilib qaradiyu uning ozib ketganini payqadi odob bilan cho'kka tushib o'ltirgan tilba sulton xonga tomon qaddini bukib qo'lini ko'ksiga qo'yib so'zlamoqda shu sovuq kunlarda dovon oshib farg'ona vodiysiga ikki marta borib keldim xon hazratlari archa ken dovoni pastroq ekan undan oshib o'tib kosonsoyga qishda ham borsa bo'lar ekan qorli dovonlardan qayta qayta oshib o'tish oson bo'lmagani tilba sultonning sovuqda qorayib ketgan ko'sanamo yuzidan qalin lablarining u yer bu yerini izg'irin yorib yuborganidan bilinib turardi inim ahmadbek butun najotni sizdan kutmoqda xon hazratlari axir siz bugungi chig'atoy ulusining eng qudratli hukmdorisiz bizning yetti pushtimiz chingizxon nasliga sodiq xizmat qilib kelmoqda o'zimiz ham aslan hazrati chig'atoyxonning qiz avlodlaridan tug'ilganimiz sizga ma'lumdir rost siz bilan bizning uzoq qarindoshchiligimiz bor shuning uchun inim ahmadbek farg'ona vodiysini boburga emas sizga topshirmoqchi ammo bobur ham bizga jiyanda xon hazratlari bu jiyanning sizga biron foydasi tekkani yo'q otasi umarshayx mirzo sizdan toshkentni tortib olmoqchi bo'lib qancha urushlar qildi paytini topsa bobur ham sizga qarshi qilich yalang'ochlagay unchalik emasdir janob vazir bobur toshkentga kelganda juda odobli mehru oqibatli ko'ringan edi tashqi ko'rinishdan shundaydir ammo qilayotgan ishlari batamom sizga qarshi tilba sulton yolg'onni ham rostday qilib gapirishga usta edi u bobur aytmagan so'zlarni ichidan to'qib chiqara boshladi boburning o'zi ham tarafdorlari ham chingiziylarni jete deb kamsitadi yo'qolsin chingiziylar farg'ona vodiysi temuriylar mulkidir jetelarni qir degan baqiriqlarni farg'ona vodiysining ko'p joylarida men o'zim eshitdim nahotki bobur bizga jiyan bo'la turib shunday gaplarni aytsa aytish ham gapmi bobur amir temurning qilichini taqib olgan bu qilichni to'xtamishxon tor mor bo'lgan paytlarda temurbek o'g'li mironshohga inom qilgan ekan mahmudxon achchiq istehzo bilan kuldi bu hammasi bekor xom xayol temuriylar chig'atoy ulusida yuz yildan ortiq hukm surgani yetar yana boysunqur mirzo deganini hisorda israfshoh o'ldirib taxtini egalladi buxoroda sulton ali mirzo degan bo'sh boyov bir o'smir hukmron edi shayboniy xon buxoroni osongina undan tortib oldi